assalomu alaykum man abdullayev akmal yoshim o'ttiz beshda toshkent shahrida tug'ilganman Express yigirma to'rta yetkazib berish servisini ko'rsatishda bir yil davomida ishlab kelyapmiz shu sizlarga kuryerni qanaqa ishlashini restorandan qay holatda ovqat olinishini mijozlarga qay darajada xizmat ko'rsatishimizni bugun sizlarga ko'rsatib bermoqchiman bo'lmasam qani ketdik bir ko'ramiz toshkentda bilasizmi kuryer bo'lib ishlashni qanchalik afzallik tomonlari bor Klientlar bilan gaplashasiz har xil odamlarni ko'rasiz o'rta hol boy o'ziga to'q asosiysi o'sha odamlar ovqat zakaz qilayotganda ovqatga buyurtma berayotganda siz bitta narsaga ahamiyat berasiz u odamlar juda ham boy emas ko'zi to'q odamlarni ko'rasiz har bir o'tib o'tgan kunini kuniga shukrona bilan yashayotgan odamlarni ko'rasiz o'shaning uchun kuryer bo'lib ishlash bu yaxshi чем nima deydi bu ko'chada taksi qilib yurganlar bor hozir mayli omadini bersin hammaniyu lekin bitta odamni manziliga olib borguncha kuryer bo'lib ishlasangiz bitta ovqatni o'zida yaxshigina pul ishlab olishingiz mumkin agar siz vaqtida ovqatni yetkazib olib borsangiz klient sizni sizga o'zini xursandchiligini bildirgan holatda yana ortiqcha pul ham beradi ruschasiga aytganda chayvi bo'ladiku choy puli misol uchun bir kilometrga bir ikki kilometr yurmasgizda sizda sakkiz ming o'n ming puliniz bor har xil restoranlarga ki kirasiz ertaga odamlarni ko'rasiz mana заказlarimizni ko'ryapsizlar judayam ko'p Zakaz olamiz metr Маршрут построен mana yani endi yo'lga ketdik bo'ldi to'g'risini aytsam keling tushlik vaqtiga ke keladigan bo'lsak tushlik vaqti soat birdan ikkigacha lekin mana shu birdan ikkigacha vaqt oralig'ida buyurtmalarimiz judayam haddan ziyod ko'p bo'ladi o'sha buyurtmalarni biza yetkazib berish uchun harakat qilamiz tezroq yetkazib berish harakatida bo'lamiz o'shani hisobiga biza kuryerlar ertalabki ovqatimizni soat to'qqizda ovqatimizni yeymiz tushligimiz soat uch to'rtda bo'ladi chunki biza bir ikkida ovqatlanishga sharoitimiz yo'q chunki u vaqt oralig'ida biza mijozlarga xizmat ko'rsatamiz <laughs> <laughs> assalomu alaykum Express yigirma to'rtdan kelgundim bir yuz oltmish minglik zakazimiz bor ekan iydsi nol o'n sakkiz <laughs> uh -huh. rahmat kattakon nima uchun ekspress yigirma to'rtni tanlaganman chunki juda uh, ham vaqtida hamma narsa tezlik bilan и hamma narsa aniqlik bilan ishlaydi bizda. bizani dasturimiz juda mukammal darajada ishlaydi boshqa yetkazib berish xizmatlariga nisbatan balki shuning uchundir shu operator xodimlarimiz xushmuomalada bizada ishlash juda ham oson i maroqli manga tez aloqaga chiqib yuboringlar bo'ldi yopib ko'ring rahmat katta sog' bo'ling ho'p hozir bir soniya ochib olay shoxona bizada доставка bizada mana shunday yetkazib beriladi buyurtmalarni mana shu man kuryer bo'lib ishlamasimdan oldin man hattoki bilmasdim shunaqangi zo'r zo'r o'zbekistonda shunaqangi restoranlar borligini man ko'p chet davlatlarda bo'lganman turkiyada rossiya davlatlarida misrda faqatgina eda bo'ladi deb o'ylardim a keyin bilsam o'zimizda ham bor ekan faqat biza faqatgina o'sha milliy taomdan boshqasiga kirmagan ekanmiz o'zbekistonda o'zbekiston fuqarosi bo'lib turib kuryerlikda ko'rasiz har xil odamlarni ko'rasiz odam mazza qiladi xuddi bir xil joylar bir xil restoranlarga kirsangiz bir xil restoranlarda o'zizni yevropada yurgandek his qilasiz u yerdagi servis xizmat ko'rsatishini ko'rsangiz u yerdagi muomalani ko'rsangiz juda judayam zo'r xuddi nima deydi shohonaga o'xshaydi ekspress dostavka О, хорошо, спасибо. Здравствуйте. Как настроение? Да, спасибо. Так, сейчас, секунду. С вас 171 тысяч часов. Куда-нибудь положим? Давайте. Зайдем. Можно сюда? Можно, можно. Так. Вот ваш заказ, так секс и так секунду. Вот ваши соусы. И вот ваши королевский блюд. Приятного аппетита! Спасибо. О, счастливо. До свидания. Не забудьте, хорошая оценка. bir kunda topadigan daromadimga keladigan bo'lsa har xil kayfiyatingizga qarab siz topaverasiz avvalo siz mehnatingizdan topasiz sizni harakatingizdan kelib chiqqan holatda bu narsa bo'ladi bir xil paytda yuz ellik ming ikki yuz ming bir xil paytda uch yuz ming to'rt yuz ming besh yuz ming o'shandan bir oltmish mingni benzinga ketadi bu degani bir kunda mana shu yuz yuz ellik kilometr yurasiz endi oltmishta qanaqa ertangi kunga ham baribir hisobini olib qoyib qo'yasiz shuni hisobiga zakazlarni yopib oldik mijozlar xursand endi o'zimizni o'zimiz xursand qilamiz yuringlar birga ovqatlanamiz rahmat kattakon sog' bo'ling payt keldi o'zimizga ham vaqt ajratdik faqatgina klienta emas o'zimizni ham o'ylagan holatda lekin unaqa ko'p vaqt ajrata olmaymiz hali n birto'la ovqatlanib olamiz hozircha qorinni aldagani somsadan tanovul qilib olib keyin ishimizga qaytamiz kelinglar yohil mushtaha mijozga eng tez yetkazib bergan vaqtim uch yarim daqiqa bo'lgan albatta mijoz o'zini shunaqangi zo'r his qiladi uch yarim daqiqa bu juda yam katta tezlik hisoblanadi hayratlangan hayratda qolgan yaxshi choy bilan bergan birinchi ish kunimda esloaman yanishmasam o'n yettita buyurtma buyurtma qabul qilganman birinchi ish kunimda o'n yettita buyurtma qabul qilib o'n yettita buyurtmani bir yuz sakson yetti ming so'm shunaqa ishlaganman o'rtacha qancha besh kilometrdan o'n kilometrgacha bizaga ekspress yigirma to'rtga kirgan yangi kuryerlarga tavsiyam uzoq masofaga olmanglar yaqin yaqin masofaga olinglar bilgan restoraninglardan olinglar iloji bo'lsa vaqti sal uzoqroq tayyorlanadigan ovqatlarni olinglar misol uchun qo'yadiku vaqt besh minut o'n minut o'n besh minut yigirma minut agar sal uzoqroqdamisiz o'sha restoranda o'sha yigirma minutlikni oling ko'zingiz yetsa oling borganingizdan keyin tayyor bo'lishini kutgan bildingizmi keyin ketdi mijozga borasiz siz yangi kuryerlarga tavsiyam mani eng oltin tavsiyam bu mani o'zim boshimdan o'tkazganman haligacha bu narsani qo'llab kelaman hayotim davomida tabassum hadya qiling hamisha har doim kulib murojaat qiling mijozga ham restoran xodimlariga ham ana o'shanda ishingiz yaxshi yaxshi tomonga o'zgaradi и har doim pozitiv kayfiyatda yurishga harakat qiling qanchalik pozitiv kayfiyatda yurarekansiz siz atrofingizdagilarga ham bu kayfiyatni o'ziz bilgan va bilmagan holatda ulashasiz yaxshi kayfiyatda yurish bu savob qanchalik harakat qilasiz qanchalik ko'p mehnat qilasiz qanchalik siz o'zingizni ustingizda ishlaysiz bu siz, shunchalik sizni foydangizga sizni oilangizga bo'lgan daromadga juda katta uh, ta'sirini o'tkazadi sizlarga uh, bugungi kuryerni bir kunini sizlarga ko'rsatib berdik mana ko'rdinglar restoranga borib mahsulotni olish keyin mijozga eltib berishni ko'rsatib berdik manimcha qiziqarli bo'ldi deb o'ylayman yoqqan bo'lsa layk like bosasizlar e'tiboringlar uchun rahmat hammanlarga charchamanglar ekspress bilan birga qolinglar ekspressdan foydalaninglar